Alaykum akalar, video davomida bitta simental, bitta ola jaydardan olib kelib berdi akalar, video davomida. Assalomu alaykum Eski bozor kanalining aziz obunachilari, mana sizlarga bitta simental, bitta o'zimiz jaydar to'qoldan olib kelib berdi akalar. Mana ikkalasi ham yuvoshdan, bunisi ikkinchisi tug'ish, bunisi uchinchisi tug'ishga olib kelib berdi akalar. Nomerda ekranga chiqarib beraman. Narxlarni dalam bilan kelishaverasizlar akalar. Akamiz endi ma'lumotlarni berib, yuvoshligini ko'rsatib beradilar. Turing aka. Uxlab qoldingizmi? Bo'lishaver. Mana akalar, ikkovi ham yuvoshdan. Ha, qo'rqmay borishaveradi. Birinchini bular ham tepsa bepul mollar akalar, tepsa bepul. Chapon tanlamaydi bunisi. Bunisi ham chapon tanlamaydi. Chapidan ham sog' beravering. Mana akalar. Mana shu bola borib ko'rsatib beradi. Uylariga borgandan ham ikkalamiz borib kelaveramiz akalar. Bizdan hech nima ketmaydi. Dastavkasi vodiydan masalan bo'ldi akalar. 5 kilometrni olib borib beriladi. Porter mashinada boradi akalar. Nima deyapti akalar molimiz? Lak bosamiz deyapti. Usum yetmaydi yosh bolalarni. Tug'ishiga 2 haftadan ortiq qoldi akalar. Mana akalar nima deyapti molimiz? Lak bosamiz deyapti-yu. Mana akalar nima deyapti? Simental bunisi. Bunisi o'zimiz jaydar olala mollar. Nima deyapti akalar? Kallalarini qaranglar, nima deyapti mol? Qaranglar akalar, qo'rqmay borib sog'ayapti-yu. Mana akalar, to'rovi ham ishlaydi, bunisiniki ham ishlaydi. Mana akalar, kallalarga ko'rsatib beraylik. Mana akalar, nima deyapti molimiz? Oyoq qo'llarini qaranglar, yelinlarini qaranglar. Mana akalar, chapon tanlamaydi ikkalasi ham. Lak bosib obuna bo'lib qo'yamiz eski bozorga akalar. Nima deyapti mollarimiz? Lak bosamiz deyapti. Bittadan lak bosib yuboramiz. Och. Mana akalar, mana yerda bo'g'ozlarimiz ham bor. Ko'p. Bo'g'ozlar ko'p. Mana akalar, eski bozorga lak bosib qo'yaverasizlar. Bittadan lak bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Пока.